Shoshilinch aholiga ogohlantirish. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Yerda 22-24 fevral kunlari magnit bo'roni kuzatiladi. Magnit bo'roni tufayli bosh aylanishi va bosh og'rig'i, uyqu buzilishi, diqqatni jamlash bilan bog'liq muammolar, qon bosimining buzilishi, surunkali kasalliklarning kuchayishi, tana og'rig'i, shuningdek bo'g'imlardagi og'riqlar, ishtaha buzilishi va ko'ngil aynishi va holsizlik singari holatlar kuzatilishi mumkin deyiladi xabarda. Manba: Dunyo.uz.